Pillachilik qishloq xo'jaligining ajralmas tarmog'i hisoblanadi. Uni yanada rivojlantirish maqsadida bugun ipak qurti boqish hamda tut plantatsiyalarini ko'paytirishga alohida e'tibor qaratilgan. Ayni kunlarda davom etayotgan dolzarb 40 kunlik doirasida Shovot tumanidagi yer maydonlari, ariq bo'ylariga tut ko'chatlari ekilishi ta'minlanmoqda. Hozir shu haqda. Shovot tumanining Bo'yrachi mahallasida joylashgan 1 gektar yer maydoniga tut plantatsiyasini tashkil etish uchun ko'chat ekish ishlari boshlandi. Rejaga ko'ra, bu yil kuz mavsumida tumanda fermer xo'jaliklari dala maydonlari atrofiga 800 mingdan ortiq, kasanachilik yo'nalishida 300 mingdan ortiq tut ko'chatini ekish reja qilingan. Dolzarb 40 kunlik doirasida Shovot tumanida ipak qurti ozuqa bazasi bo'lgan tut daraxtlarini ko'paytirish maqsadida mana shu yerda 60 kishidan ko'proq kesenecilər yığılışıb tut köçətləri işləri başlayıb yuvarıldı. Bugün özü də 4000 danadan köpraq tut köçəti ekiş rejələşdirilən olub. Mənə tumanda dələ ətrafları yəb olsun, tutzallar xataları yəb olsun. Bərçəcayda tut köçəti ekiş tədbirləri kötəninki ruhda başlayıb yuvarıldı. Bugün qızğın davam etayotgan işlerini yer maydonlardan tashqari markaziy yo'l yoqalari, ariq, sovur chekkalarida ham kuzatish mumkin. Mavsumda viloyat bo'yicha dala atrofiga 8 milliondan ortiq kasanachilik yo'nalishi bo'yicha 3 million 482 ming tup tut ko'chati ekiladi. Umuman olganda, yashil makon umummilliy loyihasi doirasida tumanning boshqa nuqtalarida ham turli xil manzarali daraxt ko'chatlari ekilishi davom etmoqda.